Assalomu alaykum barchaga. Aliyev bo'yicha, Aliyev holati bo'yicha juda ko'p muhokamalarga sabab bo'layotgan video bo'yicha izoh bermoqchiman. Juda ko'pchilik tanqid qilyapti, murabbiy noto'g'ri qildi deb. Lekin bitta narsani bilishlaring kerakki, biz nima bo'lsa ham shu vatan sha'ni uchun, o'zbek xalqini or-nomusi, g'ururi uchun maydonga chiqamiz. Va jang hech qachon, masalan, bunaqa kuchli o'yinlar, kuchli raqiblarga qarshi o'yinlar yaxshi gaplar bilan bo'lmaydi. Futbolchilarni doimiy ravishda tartibga chaqirish kerak. Bu holat bo'yicha biz Aliyevga juda ko'p ogohlantirish berganmiz. O'zi umuman jamoada shu Nurbek Sarsenbayevni holatini misol keltirib, juda ko'p futbolchilarga bu to'g'risida tushunchalar berganmiz. O'sha holatda menga alam qilgani, biz bir marta emas, 100 marta emas, 1000 martalab ogohlantirgan narsamizni yana maydonda jamoani qiyin holatga solib qo'yayotgani, bu narsa oldin bizni boshimizdan o'tgan, yana shu narsani qaytarayotgani uchun bitta xatoni, masalan, to'g'ri, u birinchi marta qilyapti, lekin boshidan, jamoani boshidan o'tgan xatoni yana takrorlayotgani uchun men unga to'g'ri tanbeh berdim deb o'ylayman va murabbiy sifatida bunga haqqim bor. Man yerda hech qanaqa urdi deyishyapti, man uni urganim yo'q. Bu normal jarayon, chunki man bularni bu yerda ham otasi, ham onasiman. Bu narsa bo'yicha ularga to'g'ri yo'l ko'rsatish bo'yicha mani haqqim bor bunga va hech qanaqa futbolchini nafsoniyatiga tegadigan gap ham aytganim yo'q, uni karyerasiga ta'sir qiladigan ish ham qilganim yo'q. O'yindan keyin kirib, umuman jamoani ruhiyatini ko'tardik, hammaga minnatdorchilik bildirdim. Shu bilan birga Asilbek Aliyevga ham o'z minnatdorchiligimni bildirdim. Hech qanaqa muammo yo'q. Bu unaqa vahima qiladigan jarayon emas. Bu jahon futbolida murabbiy va futbolchilar o'rtasida bo'ladigan holatlardan biri. Bu o'yin, bunda bo'lib turadi. Shuning uchun hamma to'g'ri tushunadi degan umiddaman. Rahmat hammaga kattakon. Bilasizmi, masalan, bahona bo'lishi mumkin kim uchundir, lekin bilmayman. Lekin biz maksimal darajada, futbolchilarimiz ham maksimal darajada hamma qo'lidan kelgan hamma narsani qildi. Lekin baribir klass qayerdadir o'zini so'zini aytadi. Jamoa tarkibidagi futbolchilarni qarang: Borussiya Dortmund, Milan, Yuventus, Parma, dunyoda eng kuchli jamoalardan jalb qilingan futbolchilar. Lekin bizni futbolchilar ham ko'rsatishdiki, ulardan umuman kam joyi yo'q. Italiya mana biz bilan kim o'ynagan bo'lsa, shu jahon chempionatida murabbiylar o'yindan keyin intervyu beryapti: "Biz haqiqiy raqib, bizga haqiqiy qarshilikni his qilyapmiz", deyapti. Biz o'sha qo'rqmasdan hujumkor futbol namoyish etdik. O'sha 10 kishi qolganimizda ham gol urishga muvaffaq bo'ldik. Agar yana bizga ozgina vaqt berilganda, biz uchinchi golni ham urardik. Lekin o'sha mayda detallar, ozgina xatolar bugungi o'yin taqdirini hal qildi. Futbolchilarni ham juda katta ruhan qanaqadir birinchi taymda umuman tushunolmadik futbolchilarni. Endi bu yosh bilan bog'liq deymizmi, hayronman nima bilan bog'lashni, chunki hozir aniq fikrlar aytolmayman, fikrlarim ham tarqab yotibdi. Lekin umuman olganda biz yomon harakat qilmadik va nima deydi, musobaqani munosib ravishda, boshimiz ko'targan holda tark etyapmiz. Biz hech qanaqa sharmandali holatda emas. Biz keraklicha, yetarlicha barcha jamoalarga qarshilik ko'rsatdik. Mana shu musobaqa davomida bizni qo'llab quvvatlab turgan barcha muxlislarga rahmat aytaman. Sizlar, jurnalistlarga o'zim minnatdorchiligimni bildiraman. O'sha uzoq joydan kelib, doim mana shunchalik yoritdilaring, qo'llab quvvatladilaring, yaxshi yomon kunda birga bo'ldilaring. Umuman butun xalqimizga, hammaga, bizni duoda eslagan, bizni qo'llagan barcha insonlarga o'zim minnatdorchiligimni bildiraman. Rahmat kattakon hammaga. Rahmat, Islom aka.